Assalomu alaykum aziz do'stlar, chorva olami obunachilar. Mana bugun 2026-yil 25-yanvar sanasida Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video syomkalar qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil podpisadan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosib qo'ying. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi bilan kam qo'chqorlar? Beshdan. 5 million kami bor. Bozor qancha turadi aka bular? 4 milliondan qo'chqorlar. Hozir so'radim aka, bitta mol so'radim. Nima kerak bu? Aka, nechi bilan kami qo'chqorlar? 5 dan kami bor. Bozor qancha qildi bozor? Bir nima so'ra? 4 milliondan. Voy. Alo, So'ragan. Bu qanchaga oldi? Qancha deyapsiz? Qancha? 6,5 kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor qildi. 4 million 600. Qo'chqor. Tog'a, nechi bilan kam qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Bular qanchadan? 7 million. Chor qo'chqor deyman mana bular. Shaymi? Bozor qancha so'radi shaylar? Qachon 5,5 dan qilyapti. Chon bir joyga 5,5. Nechi bilan kami qo'chqorlar? Aka, sizdanmi bular? 6 million kami bu. Bozor qancha so'rayapti aka bular? Qancha qildi? Biron nima dedingiz? 4,5. 4,5 milliondan so'rabdi. Qardik aka bular. Bozordagimi? Nomer telefon bormi yana bular? Bormi yana bulardan? Borishim. Nechi pul ekan qo'chqorlar? 6 milliondan qo'zi qo'chqorlar kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor biron nima qildimi? Qancha so'rayapti? 12 ona 5 million. Bom bor ekan. Faqat menga qarab. Inasi bir inasi. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Qo'zi qo'chqorlar. Qancha deyapsiz bular? 5,5 kami bor. Bozor nima qildi? 3 on bir joyga. 13, 13,5 millionga so'rabdi. 4 million, 4 million 300 birdan so'rabdi. 3 oni bir joyga. Bular qancha ekan qo'chqorlar? To'g'risiz? Ikkovmi? Qancha deyapsiz bular? 13 deyman. Qo'zi ham shishi ham deyman, yo choron? Shishagan, ha? Ikkovi 13 million. Bozor qancha so'rabdi? Biror nima qildimi? 10 million. Ikkovini bir joyga. Narrodan katta qo'yib. Kattalar sotordingizmi? Ketdim. Ha, sog' bo'ling. Qanchaga qo'z qo'chqorlar? 6,5 kam bor. Aka, bozor necha so'rabdi? Biror nima qildimi? Qancha? 25, 3, 4, 5, 6, 7 da. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? Qo'z qo'chqorlar. 7,5 shokolad qo'chqorlar ekanda. Aka, qaysi savdo bo'lyapti bu? Mana shu 3 oy savdo bo'lyapti. Uchov, ha? Qancha so'rashyapti? 62,5. 6 million 250 lira so'rayapti. Bir joyga 7. Ha. Nima dedingiz? Bular qancha ekan qo'chqorlar? O'zi qo'chqor qo'zim bular? Aralash ekan bular. Kishalari ham, kattalari ham bor ekan, chorva qo'chqorlar. Qanchadan ekan? Kattalar. Qanchadan? 8 million. Kattalar 8 milliondan. Общий ko'taray 8 million, katta kishi aralash, ha? Bozor qancha so'rayapti? 68, 67 da. 6 million 800 lardan so'rabdi. Qayernikidi bular? G'uzornikimi? Kasbini. Kasbiniki, ha? Aka, bormi yana bulardan? Ayting, nomerni ayting. 88lik. 88lik. 670. 670. 20 28. 20 28 ga aloqa ish ko'rasizlar. Qo'zi qo'chqordan chor qo'chqorgacha bor ekan, qo'chqorlar, udarlari bor ekan. Salom alaykum. Tog'a, nechi pul ekan qo'chqorlar? 10dan deyapman. 10 milliondan. Bular shami yo chorimi? Ha? Qo'zimi? Ikkovi qo'zi ha mana bu. Bu ham qo'zim kattasi. Bozor nechi pul so'radi bozor? Qancha so'radi bozor? 20 million bir joyga. Ay, qancha so'rasiz buni? 21 million? Mayli dedik, nima deymiz? 7 milliondan so'rabdi. Badani qanday ekan bular? Ularda shu maqsadasi bo'lgan, biz endi o'rgandik. Qachon telefon qilib? Qanaqa gaplashamiz? 15 kun. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? Ha, kattasi nechi pul ekan? Necha yashar? Chor qo'chqormi? Bularchi mayli qo'zilar. Bular nechi pul katta qo'chqorlar? Aka, mana bu kattan bozor nechi pul so'ra? Bu bilan hozir savdo bo'layotgan mana bu bilan mana bu 7. Qanchadan? 7 milliondan? 17 million ikkovini so'raldi. Katta ekan. Juda katta ekan. Mana bunisi. 17 millionga so'rashibdi. Qanchadan bo'ladi? 8,5 million. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? 5 milliondan kam. Qo'zi qo'chqor. Bozor nechi pul so'radi bozor? 4 million 400. 4 million 900 ming so'radi. Bo'ldi mana. Tushirim mana odamni bir tushirim bir ko'rib ko'rsam nima bir o'g'ri. Nasıl? Shunday. Bu nechi pul ekan? Ha, to'g'ri. Qancha deyapsiz buni? Aka, mana biz ikkalamiz mana u bilan Qancha deyapsiz buni? 5 million. Zaninmi? Bo'g'ozmi? Bozor qancha so'radi aka? 3 million. Nechi puldan ekan bu takalar? Takam deyman bari yo sarkam? Sarka bular. Hamma sarka. Ha. Ularga masalan ular go'shtga ketyapti. Qanchadan ekan? Yozib ketasizmi? Yozibdi mana. Aka, nechi pul deyapsiz sarkalarni? 17dan bermayapti. Ha? 23 dan aytilishi 2300 dan 1 million 700 dan bermayaptilar, ha? Shundaymi? 1 million 800 bo'lsa berasizlar. Bermayapsizlar, 1 million 700 dan bermadinglar, to'g'rimi? Olamiz deyapti ular sizga. Qanday ekan badalar? Ha? Ular. Eshitganmi yo bormaganmi? O'sha yoqqa olamiz deyapti. Ha. Bermayapti. Ular sizga. Böyle. Nechi pul ekanda bu? Sarka. Sarka bu. 4 yasharmi deymi, 3 yasharmi? 4 yashar, ha? 5 million. Bozor qancha so'radi? 37, 3 million 700. Ber yaxshi. Zo'r aka. Bu nechi pul ekan bu echki? Echki 18 deyapti. Qisirmi, bo'g'ozmi? Bo'g'oz, bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Bozor qancha so'radi? 13,5, 14 so'rayapti. 13,5, 14 so'rabdi. 1 million 300 400. Olindim bu echki. Nechi pul ekan bu taka bu? Katta taka. 3 million. Kami bor. Bozor qancha so'radi? 22. Bularchi mana bu takachasi. 1 million so'm qilyapti ekan. Bunisichi? Buni 1 million. Echkicha bu. Echkicha bu. Qancha so'radi bozor? Bozor 670 so'rayapti. 670. Nechi pul ekan bu? Takanmi, sarkanmi? Qancha ekandi bu? 2,5 takami? Bozor qancha so'rayapti? 2 million so'm. Aka, nechi pul ekan bu takalar? 2 million taka. Bu ham taka? Urg'ochi, echki. Nechi pul bunisi? Bunisi ham 2, bunisi ham 2. Bozor qancha so'rayapti? Bunisini 18, bunisini 13, 13, 14 ga 18 so'rabdi akasini. Bular qanchaga sarkan bular? Assalomu alaykum aka. Zo'rmisiz? Sarkami? Sarka ikkalasi. Nechi pul deyapsiz bular? 5 millionga 4 million deyapmiz. 5 millionga 4 million, 2-3 yasharim deyman bular. Ha, bunisi 3 yashar, bunisi 2 dan o'tdi. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 6 million 600 ming so'm so'radi. Ikkovi bir joyga. Ikkalasi bir joyga. Semizmi deyman-da? Semiz boqilgan 2 oydan beri. Ha, boq. Bular qancha ekan mana bu echkilar? Echkilar 2dan deyapti. Takachachi? Echkilar nechi pul qildi aka bozor? 1,5 million so'rayapti. Bu qancha ekan takacha? Nechi pul deyapsiz buni? 1 million 800 deyapti. Bozor nechi pul so'radi? Har xil so'rayapti. So'ram bironimi? 13,5 so'rayapti. 13,5. Bular qanchadan ekan? Mana bular ikkovi echkicham deyman a? Ikkovi taka bittasi urg'ochi. Mana bu ikkovi taka. Bozor nechi pul so'rayapti bular? Ular o'sha 3 million so'rayapti, yo'q. 3 million. Mana bolalar ham bor ekanki. Nechi pul ekan bu echkilar? Zo'rsiz. Uni balami deyman a? Irg'ochim balachasi ham. Qancha so'rab bozor? Bu takalar qanchadandi? Sarkami 23 so'ra. 23 so'ra, 3 aytilishimi? 3 aytilishi. Qan olib chiqmoqchi echkilardan katta katta echkilar? Uyga Uyga. Ayting nomerni. 97 lik 97 lik 848 848 19 19 99. Aka, nechi pul ekan mana bular echkilar? 3 million so'm. Balachalar nima ekandi? Aka to'xtang. Bir urg'och, bir erkak. Aka, bozor nechi pul so'radi buni? 2 million 600, 2 million 700 so'rabdi. Nechi pul ekan bu sarkalar? Tog'a, nechi pul bular sarkalar? 4,5 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Hozir 3 milliondan so'rayapti. 3 milliondan. 4 yasharmi deymi sarkalar? YouTube'da chiqarmaydi. Ha? Chiqarmaydi. Qachon? Kecha bozor. Nechi pul ekan bu echki? Bo'g'ozmi deyman a? Qisir semizmi? Semiz. Ha, boqilgan ekanda. Qancha so'rab bozormi? 22. Bularchi echkichalar? 9 ming so'radi. Bu nechi pul ekan takacha? 12 deyapmiz, 1 million 200 deyapmiz. Bozor qancha so'radi? 8 ming so'radi. Takacha ekan a? Ha, takacha. Bo'lindi aka bu? 3,5 million. 3,5. So'rlar sotildimi bular? 6. Qaysi bir sotildi? Ikki. Ikkita ona bola. Nechi puldan bo'ldi? Baraka to'paymi? Bor baraka. Qancha sotildi bu? 6 million 300. Ballarimi aka bu so'rchi? Ballar bir erka bir urg'och. Oling, rasmiy yaxshilab oling. Ancha o'g'illar oldi. 12 12 6 dan bo'ldi ha bular. Qanchadan bo'ldi? 6 milliondan oldi. Alxor, baraka topaymi? Bor Bor yaxshi kudang. Ha, baraka joylardan boshladik. Tushdimi rasmga? Ular bo'ldimi? Bo'ldi. Barcha qo'chqorcha ekanmi? Ha, bir doim. Bir qo'chqor, bir qo'ch ekan. Mollari munasib bo'ladi. Nechi pul ekanmi? Sarkam deyman, takam. Echki ekan. Nechi pul ekan? Qancha so'radingiz? 1 million 600. 20 debdi. Bermabdi 1 million 600 ga. Nechi pul ekan? Egiz ekan deyman bu. 8,5 qilyapti aka. Bolalar nima ekan bu? Bolalari ho'kiz ekan. 10 million aytilishi. Ha? 12 million. Ikkovi erkak ekan. Yo'q, bir erkak. Bir erkak, bir urg'ochi. Egizlar. Egizchalar. 8,5 bermayaptilar. Qaysi kanal bu? Tamam. Yo, Ikrom akani ham bir oling. Bir oling shu odamni, mana shu odam. Necha yildan beri mol jalloblik qiladi bu. Egizlar. Egizlar. Kam sifatli. Bu nechi pul ekan? Qo'ychami? Qo'chqorchami? Qancha so'rab bozor bu? Har bitta so'rabdi 2850. 2850 ga ketmon qo'yroq ekan. Nechi pul ekan bu ham echkilar? Qancha? 2,5 dan qisirmi bular? Ha, sarka bo'lsa. Bozor qancha so'rab bu? Bor 8,5 million. So'ram bo'lsa birovni qilib. 16 1 million. Assalomu alaykum. Baba, nechi pul ekan bu qo'chqorcha? 5 million deyapti. Qo'zimi? Qo'zi qo'chqor, ha. Bozor qancha so'radi? 3 million 8 so'ri bilan so'rabdi. Loy jangi. Bu nechi pul ekan qo'chqorcha? 4 deymiz kam. Bozor qancha so'rabdi ekan bu? 3 million 2 so'radi. 3 million 2 so'rabdi qo'chqorcha. Qaysi kanal? Nechi pul ekan bu qo'zichalar? 2,5 million deyapman. Qo'chqorchami ikkovi? Urg'ochi ikkovi. Ikkovi urg'ochi. Bozor qancha so'radi? Hamma har xil aka. Ikkovi bir joyda nechi pul so'radi ikkovi? Biror nima qildimi? 18 dan so'radi. 18. 1 million 8 so'rabdi. Bu nechi pul ekan takacha? Takachami bu? Aka nechi pul deyapsiz? Salom zo'r. 1,5 million. 1,5 million. Bozor qancha so'radi? Biror nima qildim? So'rama. Bularnichi? Bular Qo'chqorcha qancha? Qo'chqorchami? Urg'ochi. Urg'ochi. 3,5 deyapsiz-mi? Bozor qancha so'radi? Bozor 28. So'ram bu. Takachanichi? Takachami echkichami? Uloqcha. Nechi pul ekan bu? 1 million so'rab bermadim. Bermadi bu. Mana loylar. Nechi pul ekan bu qo'ylar? Aka nechi pul qo'ylar? 37 deyapman, 34 deyapman. 3 million 700 dan 3 million 400 so'rashdi. Yo'q, 3 million 50 ular 28. Qaysi so'rabsiz? Ikkovini qancha so'rabsiz? 29 dan. 2 million 900 dan ha? Bunisi 3 million 50. Do'stvoy ham bular. Ketmon ekan ha? Qisirmi yo? Qisir, qisir. Qisir ekan. Qisir semizda. Ha, semiz boqilgan. Ikkovi sotildimi? 37. 3 million 700 ga ikkovi, ha? 3 million 700 ga ikkovi, baraka bo'lsin. Ikkovi ham urg'ochi. Bular kimdan ekan mana bular qo'ylar? Sizdan nechi puldan ekan bular? Bular urg'ochimi bor? Qisira yo bo'g'ozmi? Qisira. Bozor qancha so'ra aka bular? 2,5 ko'tarasiz. 2,5 ko'tarasiz. Ko'ring, kelishtirib beraman. Bugungi bozor. Nechi pul ekan qo'chqor? Assalomu alaykum. Qo'chqorlar qanchadan ekandi bular? Qo'chqorlarni 7,5 dan deyapmiz, baho qo'yapmiz. Bular necha yashardi bular? Chori qo'chqor. Chori qo'chqor. Katta qo'chqor ekan. Keng aka. To qaysi so'rabsiz? Mana ikkalasi 10 million so'm. Ikkita kattani, ha? Ko'mishgan. Keng bo'lyapsizmi? Bor aka. Bularni bering aka, 10 million so'm beraman. Ikkinchisi. To'g'ri kelsa bor aka. Bularmi? Bermaydi. 100 ming qo'ysam bitadimi? Bular nechi pul ekan qo'ychalar? Hozir. Bular, ha? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochimi? Qancha so'rab bozor bular? 2 million atrofida. Bular qancha ekan qo'zichalar? Mamiz nechi pul ekan? Ikkovi 4,5 so'rayapti. Ha, ikkovi 4,5 aytyapsiz. 5,5 debdim, 4,5. Ha, 4,5 so'radi. Ikkovi urg'ochimi, qo'chqorchami? Qo'chqor uni. Mana so'rg'an. Bittasi qo'chqorcha. Ha, yo YouTube'ga. Nima deb qo'chqorchalar bular? Ikkovi qo'chqorcha. Egiz qo'chqorcha, egiz bular. Qo'zi ekan, ha, ikkovi. Nechi pul deyapsiz bular? Bular 8,5 deyapmiz ikkovi bir joyga. Bozor qancha so'radi aka bular? Bozor 7 million qiladi ikkovi. 7 million? Bermadi. 7 million. 7,5 bo'lsa bermoqchimiz. 7,5 bo'lsa berasiz. Akam o'zlari boqqanlar. Bo'l. 38. Bular nechi pul ekandi? So'rov demayapsiz. 5 dan debdim. 5 million qo'chqorcha ekan, ha? Bozor qancha so'radi aka bular? Bozor 4 dan so'rayapti. 4 milliondan. Egasini olma. Ya. 5 milliondan qo'zi qo'chqorlar 4 million so'rabdi. 20 tikan bozor. Chorva dunyosi. Nechi pul deyapsiz tog'a bu qo'chqorcha? Bu 3,5, bunisichi? Kattakon 4 bo'lsa 3,5. Bozor qancha so'radi? 31 ga 30 so'rayapti. 3 million, biriga 3 million 300 so'rabdi. Sharoit mana shunday, Qarshi bozori. Sharoit yo'q, tog'a? Sharoit yo'q, shunda o'l. Nechi pul ekan bu taka? Takami echkimi? Sarka. Sarkam nechi pul deyapsiz buni? Olinmaydi. Qancha olasiz aka buni? 1,5 million. 1,5 million. Ha, barakasini bersin. 3 yashar sarka. 3 yashar ekan. Bular qancha ekan qo'chqorchalar? 3 million oldik. 3 million? Bunisichi? Bunisi 4,5. 4,5. Qancha aka? Olgan 3 million. Ha, olingan, ha, 3. Olingan. Nechi pul ekan ona bola sog'liqlar? Aka sizlarmi bular? Nechi pul deyapsiz ona bola sog'liqlar? Ona bolami bular? Ikkitasi 9 milliondan. Bittasi katta bolasi 10 million. 10 million, ha? Balichalar nima, qo'chqorchami? Ikkitasi erkak, bittasi urg'ochi. Bozor qancha so'rayapti? Biror nima qildim bozor? Bor baraka delasizmi? Hamma har xil so'rabdi. Narxi yo'q. Baraka topaymi? Topaymi? Nechi pul ekan bu qo'chqorcha? 4 dan so'rashyapti. 4 milliondan? Mana bular kattalarni. Mana bu o'rtadagisi Baraka topaymi? Savdo qiladi. qancha so'rayapsiz aka buni? 3 million 350 ming. Qo'chqorchami? Baraka topaymi? Baraka top delasizmi? Yo'q. Qo'ylar olam. Bo'ldi. Aka nechi pul ekan ona bola sog'liq? Aka hozir egasi. Egasi yo'q. Nechi pul ekan bu qo'zicha? Uni 21 deyman. 20. Erkak urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi. Bunisichi? 3 million deyman. Bu ham urg'ochi, ha? Qo'chqor. Qo'chqorcha. Bozor qancha so'radi? Qancha? 26. 2600 so'radi. Aka nechi pul ekan qo'zi? Sotib oldik. Oldingizmi? Qancha oldingiz? 3 million. Qo'chqorcha? Urg'ochi. Ha, urg'ochimi? Bular nechi pul ekan qo'zi qo'chqorchalar? Bular aka 4 dan deyapmiz. 4 milliondan kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 32 dan so'radi. 32,5? 32. 32 dan. 3 so'rabdi. Bu nechi pul ekan qo'chqor? 5,5 deyapmiz aka. Tishi ham deyman, ha? Yo'q, qo'zicha. Qo'zimi? Tishchasini qara, tishini ham ko'rsatay. Mana. Ha, tish. Qo'zi ekan, ha. Reklama. 5,5. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 47 so'radi. 4 million 700 bermadingiz. Yo'q, bermadi. Barobarlar bitta ekanda. Biron nima o'tsa berasiz, ha? Biron nima ham o'tib berarmiz. Bo'ldi. Qo'chqor. Hamma. Nechi pul ekan? Sog'lig'im deyman, bular. Qanchadan ekanda? Qo'ylar. 4,5 deyapmiz. Bo'g'ozmi? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 3 so'rayapti, 3,5 so'rayapti. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Salom.